Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizda Dubaydan tovarlarimiz yetib keldi. Assortimentlari bor. Samsung modellar keldi faqat. Hozir buni hammasini model model aytib chiqamiz. Заказ qilsanglar bo'ladi, bemalol. Abu Saxiy R66 ga заказ qilaveringlar. Kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. A07 464, 4 ga 128 talik keldi. Ranglari qora, фиолетовый, yashil rangi bor. A16 kelgan. 4 ga 128 talik bo'ladi. Yashil bilan qora rangidan bor. Mana, yashil, qora. A17 kelgan. 4 ga 128 talik, ko'k bilan qora rangidan bor. Ko'k bilan qora bor. A26 kelgan. 6 ga 128 talik bo'ladi. Qora rangidan. A36 kelgan. 256 talik, 128 talik bo'ladi. Qora rangidan bor faqat. A56 kelgan, qora bilan oqi bor, 8 ga 128 talik bo'ladi. 56ni 256 taligi ham kelgan, 8 ga 256, qora, oq, oliva ranglari bor. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Количество si bor. Chiroyli narxlar qilib beramiz, kelishtirib. Abu Saxiy R66 do'kon. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi.